Allah'ın şeytanı racim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Davleniye, basınlar tostu subatlarımız yetiştiriyordu, devam ettiremiz. Hoş, asası basımlardan bittesi arka miyeden bir adıyan basım. Bu kendi basım. Kaysi haletlerde uzunu kürsetedi. Arka miye basımları ko'p xilma-xil bo'ladi, bitta-bitta sharhlab o'tib ketamiz, hozir umumiysini berib qo'yamiz. Xo'sh, bu ko'proq shikast orqali bo'ladigan bosim. Shikast orqali, ya'ni shikastlanish, travma deb qo'yamiz-ku. Arqa miya, yoshlikda yiqilgan, onaning qornidagi shikastlar, yo kattaroq bo'lganda yiqilgan, farqi yo'q. Bu arqa miyadan beradigan bosim. Bu bosim qanaqa bo'ladi? Qaysi holatlarda o'zini ko'rsatadi? Arqa miyadan beradigan bosim nihoyatda bir asosiy bosimlardan hisoblanadi. Buni darajasi jicha yuqoriroq. Xo'sh, arqa miyadan beradigan bosimni eng pasi ko'tarilish hisobi. Buyog'i 40 dan boshlanib turib, to buyog'i o'rtacha yuradigani 70-80 gacha ko'tarilib ketadi. Yoshdagi davleniyadan 70-80 gacha. Iyog'i 100-120 gacha ham ko'tarilib ketaveradi. Ya'ni bu qanday deyiladigan bo'lsa, shunday holatki, masalan, yoshi 40 dagi odam arqa miyasida shikastdan beradigan bosim. 140 ga 100 bo'ladigan bosim bo'ladigan bo'lsa, yoshiga nisbatlansa. Endi hozirgi aytganimizdek 200 220 240 260 gacha ham qarab ketaveradi bu bosim. Bu arqa miyadan beradigan bosim. Endi buni o'ziga yarasha insonga ta'sir doirasi kuchli bo'ladi. Bu ko'rgan, bilgan bunday odam bu narsadan jicha qo'rqib ham ketadi. Bu masalan, oddiy masalan, meditsina xodimlarimizda mashin narsadan doimiy shubhada bo'ladi, miyada tomirlar yorilib ketib qolishligidan. Biz aytamiz, hayvoniy quvvatdan beradigan bosimni berib o'tib ketganmiz, unda albatta yorilib ketish xavflari bo'ladi. Juda katta darajada bo'lib ketadi qon ko'pirishligi. Uning evaziga yorilishlar xavfi. A bunda yorilish xavfi Xudo xohlasa juda kam bo'ladi yorilish xavfi. Lekin bosim o'ta baland yuradi. Ozgina vahima, qo'rquv va og'riqlar bilan beradi. Arqa miyada og'riqlar bilan qattiq boshi mashinadek qatib qoladi. Bu mashnaqangi arqa miyani o'zidan beradigan bosim. Endi bu bosim kelib chiqish holatlarini aytdik. Arqa miyadan beradigan bosim, yurish darajalari hozirga aytganimizdek. Endi bu narsa qaysi holatlarda qachon beradi? Mana umurtqadan berganda eslatsak, ko'proq havo o'zgarish holatlarda, keyin joy, makon o'zgarishlarda mashnaqangi bir holatlar bilan berishligini. Bu arqa miyadan beradigan bosim qaysi holatlarda? Buni shunisi borki, insonda his, hayajon, tuyg'ular, o'zgarishlar, insondagi beradigan nagruzkalar, ya'ni qanday o'ta xursandchilik deymiz, o'ta bir diqqatchilik holatlari. O'sha holatlarda ham arqa miyadan beradigan bosim o'zini tezda ko'rsatib qo'yadi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, arqa miya rabochiy miya hisoblanadi. Butun boshqaruv arqa miyaga boshqaruvda arqa miya, ya'ni asosiy rolida o'sha butun boshqaruv arqa miyaga bu nimalarimiz rabochiy boshqaradigan organlarimiz arqa miyaga bo'yinsinadi. O'shuning uchun bu yerda ozgina bunday holatlar bilan ham bosim qotishib ketish darajalari ko'p kuzatilinadi. Endi shunda ham hozir ko'pchilik
o'rganib qolingan doimiy tomirni kengaytirishga harakat, ya'ni doimiy yo qonni suyultiradigan dorilar yo bo'lmasa tomirni kengaytiradigan doimiy o'sha narsaga o'tirib qolishgan. Buni evaziga undagi mijoz ham o'zgarilib ketgan. O'taligi nima desa bo'ladi? O'taligi o'ta sovuq ekan, nima qilib mijoz ham o'rganilgan, ko'proq parxizga o'tirib qolgan unday odamlar deb qaraladigan bo'lsa, ichki jigar qora tala holatlari yurak tomonlariga ham ancha-muncha nagruzka berib qo'ygan. Nima? Parxiz oqibatida. O'zi bunda parxiz qilinadimi? Endi bizni parxizimiz bilasizlar, hatto jigar sirrozlarida ham mana qancha-qancha ko'ryapsizlar. Parxiz ma'lum kundan keyin hammasini parxizdan chiqarib qo'yamiz. Bizni ham bor parxizimiz. Nima? Alloh taolo harom qilgan narsalardan parxiz qilgizdiramiz bir umrga. Endi shunday narsaki, inson bunda hozirgi holatdek o'ta sovg'ulikni doimiy ravishda iste'mol qilishligini ham biz tavsiya qilavermaymiz. Doimiy qonda suyultirib turadigan dorilar iste'molini ham tavsiya qilavermaymiz. Biz bunda nima? Ko'proq qovrilgan ham, bunday holatlar ham iste'mol qilsa bo'ladi. Yaxshi tushunib olinglar. Arqa miyadan beradigan bosimlikida. Bu unaqangi oshcha ta'sir ko'rsatib olmaydi. Muncha issiqlik narsalari ham oshcha ta'sir ko'rsatib olmaydi. Ya'ni juda oshcha ichki tomonlarga sovuqlikdan nagruzka berib olishimiz ham noto'g'ri hisoblanadi. Endi bu holat bu orqa miyadan beradigan bosimni bartaraf qilish yo'llari qanday? Bunda birinchi bo'lib o'sha shikastdan qutulishligimiz. Biz o'sha shikastdan qutulishlik uchun astodil harakat qilishligimiz shart. Endi nima qilinadi? O'sha shikastdan qutulishlik uchun birinchi nimalardan foydalanamiz? Ilohiy tabobat mana farz, vojib, sunnatlardan foydalanamiz. Albatta shundan foydalanilgani ma'qul bo'ladi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, miyadagi holatlar tezda isloh bo'ladi. Keyin orqa miyadan beradigan bosimga min dard muolajasini ham tavsiya qilamiz. Buni ozgina emas, ko'proq muddatga. 21 kun yo bir 40 kun, 50 kun emas, undan ham ko'proq muddatga tavsiya qilamiz. Iloji bo'lsa bir 2 oy, 2 oydan ham ko'p 70, 77, 80 kunlargacha ham borilsa bo'laveradi. Nima? Bu bilan Xudo xohlasa, arqa miyadagi holatlar miyani tozalanishligida mindart muolajasi nihoyatda katta rol o'ynaydi. Xudo xohlasa, bunga alohida yana bitta to'xtab o'tib ketamiz. Juda katta rol o'ynaydi. Keyin mana ilohiy tabobat bizdan foydalanayotganda Xudo xohlasa, chiroyli holatlarda biz aytgan tartiblarda bo'lishligi shart. Biz buni ko'rib, kasallikka qarab turib, tartiblarda chiroyli holatda joriy qilinadi inshaalloh. Keyin hozirgi aytganimizdek, yeb ichish, ovqatlar, bular hozirgi aytganimizdek me'yorda holatda ketilinsa bo'laveradi. Endi bunga yana tavsiya qilamiz, miyani oziqalari davolanayotgan protsesslarda miyaga ko'proq oziqa, miyali cerebral deymiz, miya qatig'iga xandon pistadan foydalanib turilgani ma'qul bo'ladi. Xandon pistadan mana ko'proq tavsiya qilamiz, ertalab bilan 11 ta, kechqurun 11 ta. Kanveyer doimiy ravishda 3 oydan ko'p. 3 oydan ko'p holatda bo'ladigan bo'lsa, Xudo xohlasa bu asal muolajalari Xudo xohlasa hali insondagi miyadagi shikasti so'rilishligiga Xudo xohlasa allaqancha yordam qiladi. Endi miyadagi shikast so'rilib qolmagandan keyin Xudo xohlasa davleniyalar yana joy-joyiga kelaveradi. Ya'ni yoshiga 100 dedi-ku, o'shunday nisbatda bo'ladi, bu narsadan qutulib oladi. Endi
Bu narsani ertaroq oldini olingani Xudo xohlasa maqsadga muvofiq. Qancha yoshlikda davolansa, qancha yoshlikda bartaraf qilinadigan bo'lsa, haligi salomatlikda o'tadigan fasllarda qiynalib qolmaydi. Ma'lum bir joylarga urib olmaydi. Nima? Ko'proq bu narsa yana qiyin edi, oxiriga o'tish fasli 50 bilan 64-tasida ko'pchilikda, ya'ni immunitetni, quvvatni o'sha joyda izolyatsiya qilib turgan quvvatni bosh miya olib boshqa joyga tashlashligi bilan u yerda atroflarda tomir yorilib, ma'lum bir holatlarda o'zini asoratini tashab, kimlardir qo'liga qarab qolishligi mumkin. O'shinga bu narsalardan Xudo xohlasa chiroyli holatda foroq bo'ladi. Tushuntirildimi? Orqa miyadan beradigan bosimga savollar bormi? Birdan 200 ga chiqib ketsa, o'qilib qolsa tushunmadim. 200 ga chiqib ketsa davolanasiz. Aha. O'qil bilan pasaytirsa? Yo, u holatda endi masalan hamma ham bu narsani boshida bilmaydi-yu. Bu aytgan narsalarimiz eshitib turib, haqiqiy dalillar to'g'risida tushunchaga ega bo'ladigan bo'lsa, uni harakatini qilaveradi. Boshida unday holatda o'qil olib tursa, zarari yo'q. To biz aytgan holatga, protsessga kelib, nima qilguncha. Tushuntirildimmi? Bizdagi lichenya, bizdagi holatlarda xolasa uydami, bu yerdami? Biz aytgan protseslarda Xudo xolasa u narsalar bo'lmaydi. Lekin aytganimizda mindar muolajani o'tkazayotganda ham asal muolajalarini. Endi bunga nima qilinadi? Xudo xolasa yana bir qator yoritib o'tib ketilinadi. U yerdagi shikastlarga keyinli limon muolajalari bor. Ular ham nihoyatda yaxshi yordam qiladi miyadagi shikastlarga. Qarang. Bu asal muolajasi davleniyani oshiradimi, tushiradimi? Davleniyani holatga qarab turib normallashtiradi. Past davleniyani ko'taradi, baland davleniyalarni tushiradi. Har qanday baland davleniyani o'rnida tushiradi. Ayniqsa qon ko'pirishligi deymiz-u, bu vojib shifo bo'lganligi uchun qon ko'pirishligini tezda bartaraf qiladi. Risk oshib ketadigan. Ha, normalni holatda kelib oladi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda mana 5 ta joyda mana o'zlaringiz xabarlaringiz bor. 5 ta joyda asalni shifo deb keladi. Endi shundoq ekan, asalni zarar joyi yo'q. O'shuning uchun asalni zararlari deb alohida bir tema berib o'tib ketganman. Ularda menimcha ko'pchilik yaxshi biladi. Nima? Ya'ni asalni zarari yo'qligini isbot qilib berganmiz hamma tomondan. Bu har qanday yuqori davleniyalarda asal tushiradi. O'rnida tushiradi. O'shunday bo'lsa 200 yo'q ketsa deyapsiz-a? Qaraki aytmoqchi Asal, chinidagi asal qaynab ilimiliq bo'lgan suvga osh qoshiqda asal qo'shib turib iste'mol qilishingiz bilan Xudo xohlasa, risk haligi narsa pasayib ketadi. Tushuntirildimi? Darro tomirlar normallashadi, qon ko'pirishlari ham yo'qoladi, miyadagi holat uje davleniya sal pasayadi. Inson organizm sal dam oladi. O'shuncha asaldan foydalangani ming marta yaxshi. Tushuntirildimi? Hammasidan ko'ra yaxshi. Davleniya kasalligiga aroq, sigaret zarari katta. Juda katta. Endi aroq, sigaretlar bor-u, zarracha bir foydali joy yo'q ularda. Zarracha bir foydali joy yo'q. O'shuning uchun Alloh taolo bizga nimaiki halol bo'ladigan bo'lsa, foydali narsalarni halol qilib qo'ydi. Nimaiki zarar bo'ladigan bo'lsa, siz bilan bizga harom qildi. Endi kimlardir harom shifoga yopishadi. Alloh taolo mana misol keltirganmiz Nuh alayhisalomni qavmi. Nuh alayhisalomga mana kema qilish buyurildi, kemani qurib bitkizgandan keyin bu jinni dedi. Jinni bo'lmasa dedi, cho'lga ham kema quramiz, bu bizga hojatxona qildi dedi. Deb turib, ham men haligi joyga chiqishasam bog'ilga dedi. Haligini hojatxonaga tualetga aylantirib qo'ydi. Alloh taolo o'sha qavmga bitta dard berdi, qarang. Tanani ariydigan qilib. Shifosini o'zi o'zlarini najasidan qilib qo'ydi, kemadagi najasdan. Haromdan, qarang. Shunday qilishdiki, polni orasiga tushib ketganlarni cho'poy bilan bitta ig'ritib turib, tushsa ko'zimizdan qochib qolmasin deb turib, tiliga yopishtirib turib, yarasiga bosdi o'zini najaslarini. Alloh taolo nima deydi? Kenga keng dunyo, torga tor dunyo deydi-yu. Kimlardir haromga harakat qiladi. Alloh taolo o'sha harom orqali shifoni berib qo'yadi, qiyomat kuni javobini beradi. Kimlardir shirkka harakat qiladi.
Alloh taolo shirk orqali shifoni berib qo'yadi, qiyomat kuni javobini beradi. Bu hayot dunyoda mana shunaqa etta tiyibdi, betta tiyibdi deb o'tib ketaveradi umrini oxirigacha. Anu amal qildida bo'lmasam o'lmasidan deb o'tib ketaveradi. Qiyomat kuni hammasiga javob beradi. U intilishi shu edi. O'shuning uchun siz bilan bizga shunday vojib pokiza shifolarni qilib qo'yibdi. Allohga hamd sanolar bo'lsin, shundan mazza qilib uyda foydalanmaylikmi? To'g'rimi? O'shuning uchun berilayotgan ma'lumotlar xolis Xudo uchun, fi sabilillah. O'shuning uchun nima? Men yayrab beryapman oxirgi payt ma'lumotlar. Nima uchun? Prezidentimiz ham rosa katta imkoniyat berib yubordi. Ber taklifingni, ber, harakat qil, shunday. Bizniki ham nima? Xolis Xudo uchun edi. Bu rosa bizning yo'limizda. Aynasa masalan, meni yo'lim. Nima? Insonlar tinni holatda foydalansin. Chiqib ketsin ukol dorilardan ham. 100% chiqib ketsin. Har xil xashab xushoylardan ham chiqib ketsin. O'zi bashinga mana berib boryapmiz sunnat shifolar deb turib. Eng shifoni zo'ri doimiy iste'mol mollarimiz. Kundalik ehtiyoj mollari. O'zim men tovar ham aytman. Kundalik ehtiyoj mollarimiz biz uchun eng foydali narsalar. O'shilarni bitta-bitta sharhlab berib o'tkazyapmizki, odamlar shu shundan foydalansin, bir siqim xashabni ham palonchaga sotib olib turib, ashunaqa. Endi ular mana Hashay xushaydi tavsiya qilayotganlardi. Berayotgan tavsiya holatlariga ko'zimni, quloqimni bekitib olaman ko'zimni. Nimaga? Qancha narsalardan parxizni buyurib olganda, o'shilar noto'g'ri narsada, qancha Alloh halol qilgan narsalardan parxiz qilib tashlashgan. O'shuning uchun biz ochiq qilib berib yorganimiz, meni uzr, uncha-muncha shunaqangi tabobat bilan shug'ullanadigan insonlar ko'pchilik yoqtirmaydi. Endi jinkashlar aniq narsa. Nimaga? Baribir haq narsani ochib qo'yamiz. O'shuning uchun bu berilayotgan narsalardan foydalanib ko'ring. Yo'g'onlashmasa domli odam emas ekansiz deysiz. Xudo xohlasa inshaalloh bu berilayotgan ma'lumotlar Xudo uchun foydalanish ixtiyorlari o'zlaringizda. Chiroyli holatda qayerda bo'lsa ham shu narsalardan foydalanib ketadigan. Tushuntirdimmi? Endi gapimiz ko'payib ketyapti ta'limotlarimiz shu hali. Savol bormi boshqa? Yo'q-a? Ha, yaxshi. Bu aytganimizdek, oldini olganimiz Xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushuntirdimmi? Hali arqam miyani ko'p sharhlaymiz. Arqam miyadan beradigan bosimlar miqdori ko'p, hozirga yetadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.